Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Bahodir. Bugungi videomizda. Siz ko'rmayapsizmi uni, aka? Men ko'zim bilan ko'rdim. Ha, o'g'lim, men hamni tur-turib aytaman. Mana qarang, azimni ana mana ketayotgan uni ham menga bosib, bosib, qara-qara. Bosib ketdi, ko'rdingizmi? Odatda aksariyat videolarda ko'rishimiz mumkinki, GAI xodimlarini haydovchi videoga olsa, meni ruxsatimsiz videoga olishing mumkin emas deyishadi. Lekin Surxondaryo viloyatining GAI xodimlariga respekt deymiz. Haydovchi videoga olaman deganda o'zlarini tutishiga shunchaki qoyil qolish kerak. Mana sizga GAI xodimlari qanday bo'lishi kerak. Qatar videoga o'g'lingiz aka. Mana. Mana aka. Ha, chiroyli turingizlar. Mana. Mana shu ikkita GAI. Albatta, bunday pozitiv kayfiyatdan so'ng har qanday haydovchiga hattoki jarima yozilsa ham xafa bo'lmay ketsa arziydi. Men sizni oldi o'rindiqdan tushirib, video kuzatuv moslamasini birgalikda ko'rdikmi? Yo'q aka, shosh. Video kuzatuv moslamasida siz menga yo'q ekan, to'g'rimi? Video kuzatuv moslamasida, ya'ni video registratorda tasvir bor edi. Haydovchi qoida buzarlik qilmagan edi, ya'ni palasani bosmagan edi. Ayni paytda haydovchi GAI xodimlariga buni ko'rsatib berishga imkon topa olmaydi. Biz video registratorni tasvirini oldik. Mana aslida voqea qanday bo'lgan edi. Surxondaryo viloyatining bu quvnoq GAI xodimlariga gap yo'q deymiz. Lekin shu qatorda kamchiliklarni ham aytib o'tib ketmasak bo'lmaydi. Videoda ko'rganingizdek, ikki tomon ham qayrilish, ya'ni pavorot. Har ikki tomondan kelayotgan haydovchi ham bu yerda GAI xodimlari turganini bilishmaydi. Aslida bunday pavorotlarda, bunday keskin qayrilish joylarda GAI xodimlari turishi kerak emas. Bizni taxminimizcha shuning uchun haydovchiga dislokatsiyani ko'chirmasini ko'rsata olmaydi. Shunchaki naryad qog'ozni ko'rsatdi xolos. Ha, bo'ldi. Men shoshmang, menga karta olish shartli belgilangan dislokatsiyasi qani? Haydovchining xatosi esa GAI xodimining jetonini zargar ham yasab bera oladi degan ma'noda gapirgani. Haqiqatan siz GAI ekanligingizni bilishim kerak. Mana ko'kim ishonmoq. Yo'q, u faqat bu aka zargarga borib qola olasiz, men bilaman. Zargarga qila olmayman. Xolos. Xizmatdagi kamchiliklarni hisobga olmaganda, GAI xodimlarining muomala madaniyatiga va haydovchi bilan bo'lgan munosabatiga to'g'ri baho bersa arziydi. Maqsadimiz kimnidir aybini qidirish, kimnidir ko'ra olmaslik yoki g'arazlik niyatimiz yo'q. Men unday inson emasman. Bizning maqsadimiz bitta. GAI xodimlarining qonuniy va to'g'ri ishlash tarafdorimiz. Videoni birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Siz haqiqatan videoga o'g'lingiz aka. Mana. Mana aka. Chiroyli turadi. Ha, chiroyli turingizlar. Mana. Mana shu ikkita GAI, mana bizga ko'rsatilgan dislokatsiyasi mana aka. Mana aka. Orqasida hech qanday yo'q. Bu faqat GAI-lari qonosi. Hech qanday qonosi yo'q mana aka. Hech qanday DPS maoshi yo'q. Mana aka. Men hech qanday onamni qo'yib bera olmadi. Mana aka meni maoshim. Hech qanday qo'yib bera olmadim. Adashib ketmangda. Meni registratsiyam yo'qligi uchun siz men bo'limga qo'yib berdingizmi? Registratsiyam bor dedingiz, ko'rsatib olmayman. Yo'q, mayli. Siz qo'yib berdingizmi? Yo'q, qolmaydi, qolmaydi. To'g'ri gapiring. Siz men kelib hujjat so'ragan paytim siz aytdingiz, men hujjat bermayman dedingiz. Menda syomka bor, keng. Yo, syomka demam. Nimaga sabab dedi? Video registrator, to'xtang. Video reg kuzatuv moslamam bor. Men aytdim sizga. Sinachala, birinchi navbatda siz transport vositasining me'yoriy hujjatlarini bering. Men sizni video kuzatuv moslamangizni ko'raman dedim. Shunda ham men sizga aytdim. Siz uzluksiz palasani bosib keldingiz dedim. Ya'ni yo'l harakat qoidalarining 66-bandini buzdingiz dedim. Ma'muriy kodeksining 128-moddasi bo'ladi deb tushuntirdim. Sizdan hujjatlaringizni olgandan keyin mana yoningizdagi yo'lovchini oling. Siz shoshmang. Yo'q, yo'lovchini oling. Yo'lovchini ham olaman. Men yo'lovchini haqiqatdan o'g'ib turing uni, men gapiryapman. Nima bu, siz o'g'ib turaman? Yo'lovchi haqiqatdan keyin men oldimdan keyin. Bo'ldi, rasmiylashtirib bering. Yo'lovchi. Men nimaga men turaman? Tushirdimmi? Men sizni oldi o'rindiqdan tushirib, video kuzatuv moslamasini birgalikda ko'rdikmi? To'g'rimi? Yo'q aka, shosh. Video kuzatuv moslamasida siz menga tushirib yo'q ekan, to'g'rimi? Kim men aytdim? Haqiqatdan ham o'qib berdi. Nima dedi? Davlat yo'l harakat xodimlari
video kuzatuvsiz ko'zi bilan ko'rib turgan narsani ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiradi. O'zi o'qib berdi, to'g'rimi? Vizual degani. A, vizual, vizual, ya'ni ko'z bilan ko'raydigan. Siz ko'rmayapsiz uni, aka? Men ko'zim bilan ko'raman. Ha, ho'p, men ham turib aytaman. Mana qarang, azimni ana mana ketayotgan uni ham menga bosib boshlab, qarang-qarang. Qarang-qarang, bosib ketdi, ko'rdingizmi? Bosib ketdi. Siz chindan o'z mazangizga o'rgansiz. Qani bosdi? Videoni qaytarib ko'ring. Nimaga men bu videoni qaytarib ko'rishim kerak? Qaytarib qanaqa bosdi? Yo, men ham tushirdim. Siz tuhmat qilasizmi? Meni sizlar ko'rlik borliklaringiz bilib ku bosib keldim. Siz tuhmat qilasizmi? Nimaga haydovchilarga to'g'ri? Aytasizmi, bosdi deb bosmagan odam. Bosib turgan men bos. Mana shu yerda borki, aka, hududim to'g'ri. Men sizga aytaman. Siz haydovchilarga shuni shantaj qilasizmi? Haydovchilarga emas. Aytasizmi, bosmagan odam bosdi deb. Yo'q, ko'rparkansiz. Nimaga hududdan qo'rq? Men qo'rqaman, aka. Bosmadi-ku. Nimaga tuhmat qilish bilasiz, eng yomon gunoh. Bosmadi-ku. Tuhmat qilish eng yomon gunoh. Nima tuhmat qilyapsiz? Bosmadi-ku. Tuhmat qilish eng yomon gunoh. Bosmadi-ku. Men ham bosdi deb yurishim mumkin, deyapman. Yo'q, unday dema, mana bosdi-ku, bosdi-ku dedingiz. Ye, oshdi seni. Mana dislokatsiyani ahvolini qara. Dislokatsiya deyiladi. Ha, bo'ldi. Bo'ldimi? Men bilaman. Shoshmang, menga karta hali shartli belgilar dislokatsiyangiz qani? Dislokatsiya mana ko'rsatdi, kunlik dislokatsiya berdi. Qani ismi, ana xizmat guvohnomangizni ko'rsating, iltimos. Siz kimsiz? Men haydovchiman, haydovchi bilan tanishtirdim. Shunchalar gaplashyapsiz. Men bilan gaplashyapsiz-ku hozir 1 soatdan beri. 1 soatdan beri gaplashyapsizmi? Nima kerak sizga? Kerak menga. Haqiqatan sizga ekanligingizni bilishim kerak. Mana ko'kim ishonmoq. Yo'q, u faqat bu aka zargarga borib qolasiz, men bilaman. Zargar qila olmayman. Qiladi. Shunda sizga qilasiz zargar. Men bilaman aka. Men bilaman aka. Bilmaysiz. Qilib beringchi. Menga xizmat guvohnomangizni ko'rsatingchi. Zargar manman, sizga qilib beraman. Xizmat guvohnomangizni qilib ko'rsating. Zargar ham qilib beradi. Xizmat guvohnomangizni ko'rsating. Qanday narsam bor? Ko'rsating. Sizni ko'rsataman. Nima qo'rqasiz mendan? Nima qo'rqaman siz? Qo'rqmaysiz, qo'rqaman. Ha? Qo'rqayapsiz-ku, siz bu yerda noto'g'ri turibsiz, aka. Ko'rsatibsiz yo dislokatsiya. Yo, dislokatsiya u qog'ozingiz menga kerak emas. Bu dislokatsiyaga bu haqiqatan sizlar gaylar ro'yxati aka. Kerak edik. Gaylar ro'yxati. Ha, siz shu nima qilib turing mana. O, qaqirasiz. Siz xolis bo'lib turing. Bu nechta maosh qilasan ustida yuribdi, aka? Mana kelayotgan maoshni ko'ramiz hozir. Mana gabaritdan mana kelinishni kelyapti. Men hozir agar shunday bo'lmasa endi kommentariyaga yozib qo'yingchi, video sizga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa, kommentariyaga o'z fikringizni hurmat doirasida yozib qo'ying. Sizlarga yana bir savol bermoqchiman. Bizga yana qanday yo'nalishdagi videolar qilishimizni xohlaysiz? Kommentariyaga buni ham yozib qo'ying. Keyingi safar sizni fikringizni inobatga olgan holda video chiqaraman. Agar sizga qiziq bo'lsa, ko'rmagan bo'lsangiz, mana bu oldingi ikkita videorolikni tomosha qilishingiz mumkin. Agar keyingi videolarimiz sizni rostdan ham qiziqtirsa, mana bu ekrandagi dumaloq rasmning ustiga podpisatsiya degan joyga bosib qo'ying. Men esa sizlar bilan keyingi dasturlargacha xayrlashib qolaman. Salomat bo'ling.